Assalomu alaykum kanalim muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Shabbon oyi ro'zasi iftorligini tayyorlagandim. Mana shu iftorlik menyusini sizlarga ham ilindim. Marhamat, tomosha qiling. Avval julyen tayyorlab olamiz. Xamirni tayyorlab qo'yganman. Hozir xamirni yoyib olaman. Kanalimda julyen videosi bor. Описаниеda ham qoldiraman. Xamir xolodilnikdan olingan muzdek bo'lishi kerak. Xamirni katta qilib yoyib olamiz. 22 sm ga 8 sm qilib kesib olamiz. Maxsus idishchalarni tayyorlab qo'yganman. Hozir xamirlarni o'sha maxsus idishchalarga o'rab savatcha yasaymiz. Buni hammasini julyen videosida sizga ko'rsatib o'tganman. Xamirni yonlarini, teglarini yaxshilab jipslashtirib yopishtiramiz, zich qilib, ochilib ketmasligini olish maqsadida. Mana tayyor bo'ldi. Endi savatchaga qopqoqcha yasamoqchiman. Dumaloq shakl qilib o'yib olaman. Chetidagi bo'laklaridan qopqoqchani ustiga kichkinagina tugmacha qilib yopishtirib qo'yamiz. Mana shunday tayyorlab oldim hammasini. Men julyenlarni atrofidan sut surib chiqmoqchiman, lekin julyen videosida tuxum surganman. Tuxum sursanglar maqsadga muvofiq bo'ladi, ranglari chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Yonlarini oq sedana bilan bezatib chiqamiz. Julyenlarni hammasini shu tarzda tayyorlab olaman. Qizib turgan duxovkada 200 gradusda qizarguncha pishirib olamiz. Julyenlar tayyor bo'ldi. Ichidagi folgalarni olib tashlaymiz va qopqoqlarni ham bir chetga olib turamiz. Savatchalarning ichiga qo'ziqorinli nachinka solamiz. Qo'ziqorinli nachinkalarni ustidan qirg'ichdan o'tkazilgan sir qo'yib chiqamiz. Albatta to'la qo'ying, chunki cho'kib qolishi mumkin. 5 minut duxovkaga qo'yib olamiz. Mana shunday qopqoqchalarni yopib dasturxonga tortamiz. Hozir esa qiymali do'lma tayyorlaymiz. Buning uchun 2-3 ta non bo'lagidan suvga bo'ktirib qo'yamiz. Qaynab turgan suvga 1 osh qoshiqda yog' solib, 150 gram guruchni pishirib olamiz. Guruchni yaxshilab yuvib, mana qaynab turgan suvga soldim. Aralashtirib birpas o'rta olovda qaynatib qo'yamiz, toki suvini shimib olguncha. Ya'ni guruch ham yetilib olguncha. Guruch suvni shimib oldi. Endi qopqoqni yopib, past olovda 10 minutga dimlab qo'yamiz. Bu paytda tovoga yog' solib, yog'ni qizdirib, mayda to'g'ralgan piyozni qovurib olamiz. Ya'ni piyozni yaxshilab piyozdog' qilib olamiz. Piyoz qizg'ish rangga kirgandan so'ng olovni o'chirib qo'yamiz. Endi esa chuqur idishga 1/2 kilo mol go'shti qiymasini solib, tuzlab olamiz, ziralab olamiz. Mayda to'g'ralgan piyoz yoki qirg'ichdan o'tkazilgan piyozni solamiz. Suvga bo'ktirib qo'yilgan nonni suvdan ajratib olib solamiz. Hammasini yaxshilab ezg'ilab aralashtiramiz. Men qiymaga 2 osh qoshiqda zaytun yog'i solaman yoki tuxum solish kerak. Men tuxum solmadim, 2 osh qoshiqda zaytun yog'i soldim. Qiymani yaxshilab aralashtirib oldim. Tayyor bo'lgan guruchga tayyor bo'lgan piyozdonni solamiz, ko'katlar solamiz va maydalangan qora murch solamiz. Guruchni pishirayotganda men tuz solgandim, etib o'tish esimdan chiqibdi. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi do'lmali qiymani tuvishga o'tamiz. Qo'limizga qiymani olib, koptokcha shakliga keltirib olamiz. Keyin o'rtasida chuqurcha hosil qilib, 1 osh qoshiqda guruchdan qo'shamiz va atroflarini yopib
to'liq berkitamiz va qo'limiz bilan ishlov beramiz. Bu jarayon takrorlanadi. Orasiga guruch qo'yganingizdan keyin yaxshilab yopib, yaxshilab ishlov beringlar. Avval shaklda ishlov beringlar. Bo'lmasam hali pishayotganda ochilib ketish ehtimoli bor. Shuning uchun yaxshilab yopib, yaxshilab avval shakl berishimiz kerak. Ishlov beramiz. Ya'ni berkitamiz. Shu tarzda qolganlarini ham tayyorlab olamiz. Kartoshkalarni ham tayyorlab olganman. Mana bo'laklarga bo'lib olganman. Bunday tayyorlashni men sizga tifteli tayyorlash videosida ko'rsatib o'tganman. Qizib turgan yog'da avval kartoshkalarni va sabzilarni qizartirib olamiz. Kartoshkalarni bunday qizartirib olsangiz, ham laganda chiroyli turadi ovqat, ham kartoshkalar mazali bo'ladi. Kartoshka va sabzilar qizarib olgandan so'ng yog'dan silqitib, suzib olamiz. Keyin esa qiymali do'lmalarni qizartirib olamiz. Aslida qiymali do'lmalarni avval unga belab olib, keyin tuxumga solib qizartirib olish kerak, lekin men bunday qilishni xohlamadim. Men shunda o'zini qizartirib olaman. Mana tayyor bo'lgandan keyin yog'dan silqitib suzib olamiz. Mana hamma masalliqlarni qizartirib oldik. Endi qozonga solib dimlaymiz. Qozonga solishdan oldin yog' solamiz, keyin to'g'ralgan piyoz solamiz. Bu tegini olmasligini oldini oladi. To'g'ralgan piyozlarni ustidan kartoshkalarni solib, chiroyli qilib terib chiqamiz va tuzlaymiz. Biroz tuz sepib yuboramiz kartoshkalarga. Keyin esa qiymali do'lmalarni taxlab chiqamiz. Ustidan chiroyli qilib sabzilarni terib chiqamiz. 1 stakan, 1,5 stakan miqdorida suv quyib, yarim soatga past olovda dimlab qo'yamiz. Avval suv qaynashini kutib tursangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu paytda biza salat tayyorlab olamiz. Salat uchun bodring kerak bo'ladi. Bodringni pare-pare qilib dumaloq shaklda to'g'rab olamiz va o'rtasini ajratib olaman. Men krem chiqaradigan nasatka yordamida ajratib olaman, lekin o'rtasi ham, cheti ham bizaga kerak bo'ladi. Bodringlarni tayyorlab oldim. Endi qizil bulg'or qalampirini to'g'rayman. 4 burchak shakl berib to'g'rab chiqaman. Albatta hamma sabzavotlarni yuvib, tozalab tayyorlab olganman. Mana endi pomidorni to'g'raymiz. Pomidorni faqat chetlarini, atroflarini kesib olaman. Bunga ham 4 burchak shakl berib to'g'rab chiqaman. O'rtasidagi suvli joyini ishlatmaymiz. Faqat chet atrofi kerak bo'ladi. Mana endi qaynatilgan go'sht kerak bo'ladi. Men go'shtni qaynatib tayyorlab qo'ygandim. Buni ham yupqa qilib, to'rtburchak shaklda to'g'rab chiqamiz. Hamma masalliqlarni idishga solamiz. Albatta salatga ta'bga ko'ra ko'kat solinadi. Bizaga hozir 2 osh qoshiq zaytun yog'i kerak bo'ladi. 2 osh qoshiq limon suvi quydim va qora murch sepdim, tuz soldim. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Va salatni ustidan quyib, yaxshilab salatni aralashtiramiz. Salat ham tayyor bo'ldi. Endi ovqatga qaraymiz. Qiymali do'lma ham tayyor bo'ldi. Endi laganga suzamiz. Mana azizlar, laganga chiroyli qilib suzib oldim. Ustidan ko'kat va piyozlar bilan bezatsangiz ham bo'ladi. Mana bunisi esa salat. Julyenlarni ko'katlar va pomidorchalar bilan bezatib qo'ydim. Bu ham o'zgacha chiroyli bo'ldi. Mana azizlar, Shabbon oyi ro'zasi iftorligiga o'z yaqinlarimga mana shunday taom tayyorlab tortdim.
Uchala taom ham bir-biridan mazali, yumshoq, og'izda eriydigan bo'lib chiqdi. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.